Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalish uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sallallohu alayhi rasulillah. صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد الصادق الأمين. طب إحنا سمينا سيدنا محمد الصادق الأمين، إحنا قلنا ليش؟ لأنه أدى الرسالة وأدى الأمانة إلى نشر الدعوة الإسلامية. Alloh subhanahu va taolo omonlik beradi. Al mu'min omonlik beruvchi. Qanday qilib? Bu birodalar uzun bahs. Bu koinotga Alloh subhanahu va taolo qonunlarni qo'ygan. Bularning ichida o'zgarib turadiganlari bor, o'zgarmay sobit turadiganlari bor. Bu koinotda mana shundagi o'zgarmaydigan qonunlarni sobit turishligi insonga xotirjamligini, omonligini beradi. Tabiat qonunlarini o'zgarmasligi, sobitligi haqiqat birodarlar. Suv doim pastga qarab oqadi. Tutun osmonga qarab ko'tariladi. Yer aylanib turadi. Hokazo. Temir o'zining xususiyatini o'zgartirmaydi, temirligicha turadi, sement ham shunaqa. Bu qonunlar o'zgarmaydi. Bandalarning fe'l-atvoriga qarab, musulmon kofir bo'lganiga qarab bu qonunlar o'zgarmaydi. Rizq bilan sog'lik qonuni o'zgaradi bandalarning fe'liga qarab. Ammo tabiat qonunlari o'zgarmaydi. Masalan, o'sha ko'p qavatli imoratda yashayotgan odamlar nimaga xotirjam yashayapti u yerda? Chunki ularning ko'yini xotirjamda, temir temirligicha turadi, sement sementligicha turadi. O'shuning uchun qo'rqmay uxlaydi. Faras qiling, mana shu temir bilan sementni qonuni, xususiyati bandalarning fe'liga qarab turib o'zgaradigan bo'lganda nima bo'lardi? Baland imoratlar qolmasdi umuman. Hamma ko'milib ketardi bitontayda. Lekin Alloh taolo al-mu'min bo'lgan zot mana shu tabiat qonunlarini o'zgarmaydigan qilib qo'yganligi siz bilan bizga nima qiladi? Xotirjamlik olib keladi. Masalan, 100 gram oltinni, tillani olib qo'ydingiz. Pul ushlab tursin deb. Tasavvur qiling, 1 yildan keyin qarasiz, ko'mirga aylanib qopti. Unda qani xotirjamlik? Lekin 1 yil bo'ladimi, 100 yil bo'ladimi, 1000 yil bo'ladimi, tilla-tillaligicha turadi. Demak, mana shu qonunni ham o'zgarmasligi sizni qalbingizga xotirjamlik beradi. Quyosh, oy o'zining o'rnida turadi. Fasllar almashishligi sobit. Yer o'zining o'qini atrofida bir maromda aylanib turadi. Bu ham sobit. Tezroq aylanib ketsa yana bir muammo, aylanmay qolsa yana bir muammo. Tez aylansa yer o'zining ustiga nasrab otib yuboradi fazoga qarab. Sekin aylansa yerda bir tomoni quyoshni tutgan tomoni kuyib ketadi, quyosh tushmagan tomoni muzlab ketadi. Mana shu qonunlarni sobit turishligini bilar ekanmiz, biz xotirjam bo'lamiz. Yerni 24 soatda bir aylanib turishligi ham sobit. Yerni quyosh atrofida ana shu o'zini elliptik trayektoriyasi bo'yicha aylanishligi ham sobit qonun. Quyoshga yaqinlashganda yoz bo'ladi, uzoqlashganda nima bo'ladi? Qish bo'ladi. Innalloha yumsikus samawati val arda an tazula. Albatta Alloh osmonlar va yerni qulab tushishidan ushlab asrab turur. Al-mu'min bo'lgan Alloh bizga omonlik beradi. Yerga qo'yib qo'ygan qonunlari sobit o'zgartmay turadi, shuning uchun xotirjam yashaymiz. Bug'doyni ekamiz, bug'doy chiqadi. Arpani ekamiz, arpa chiqadi. Qo'yingki, shu qonunlarning sobitligi bizga xotirjamlikni beradi. Yerni osmonni muallaq turishi, osmonni yerga qulab ketmay turishi, bularning bari Alloh taoloning bizga bergan xotirjamligi. Allohullazi rafa'a as-samawati bighayri amadin tarawunaha. Alloh taolo osmonlarni deydi. Sizlar ko'rgudek ustunlarsiz ko'tarib qo'ygan.
Biz imorat qurarkanmiz albatta uni ko'tarib turadigan ustuni yoki devori bo'lish kerak. Yoki biror narsaga osilib turish kerak imoratimiz. Lekin Alloh taolo bu osmonni siz bilan biz ko'radigan bironta bir ustunni qo'ygan yo ustunsiz qildi. Qarang, mana shu al-mu'min ismi bizga xotirjamlik berar ekan. Yevropada bir odam tabobatni o'rgandi. O'zi afrikalik. Endi yurtiga qaytib keldi-da uni qabuliga amerikalik bir kasal keldi. Afrikalik qora odam Yevropada tabobatni o'rgandi, qaytib Afrikasiga keldi. Endi amerikalik odam unga kelib ko'rinyapti. Bu afrikalik tabib amerikalik odamni ko'radi-da Xitoyda ishlab chiqarilgan dorini yozib beradi. Foyda qilaveradi. Nima uchun? Nima uchun? Chunki insonning jasadini tuzilishi bir xil bo'ladilar. Odam alayhissalomdan boshlab qiyomatgacha keladigan odamlarning hammasini fiziologiyasi bir xil. Bir xil jigari bor, bir xil pochkasi bor, o'pkasi bor. Shuning uchun qayerda o'rganmang tabobatni, o'sha yerda o'rgatayotgan tabobat sizning yurtingizdagi odamlarga ham to'g'ri kelaveradi. Kim shunday qildi? Alloh subhanahu va taolo. Musulmon kishiga Alloh taolaning bu ismi omonlik beradi. Musulmon odam o'zini e'tiqodida xotirjam, e'tiqodida omon. E'tiqodini noto'g'ri bo'lmagan degan vahimasi yo'q. E'tiqodini haq ekanligida xotirjam, spokoyni e'tiqodi bo'yicha. 12 12 12. Eslasizlar 12-yil, 12-oy, 12-chisla. Dunyoda rasa bir tomosha bo'ldi. Maya kalendari bo'yicha qiyomat bo'larmish. Bunkerlar sotildi. Shamlar sotildi. Ha xo'p, qiyomat bo'lsin, faras qil. Seni bunkering qoladimi? Ishlatmaysanmi? Mana biz e'tiqodimizda xotirjammiz. Qiyomatni qachonligini faqat Alloh biladi. Al-Mu'min bo'lgan Robbimiz bizni ko'nimizni xotirjam qilib qo'yapti. Ular gapiraversin. Ular qilaversin qiladigan ishini. Biz nima deymiz? Alloh biladi, birodarlar, qiyomat qachon bo'lishini. Na bir avliyoga, na bir payg'ambarga, na muqarrab farishtaga Alloh bildirgan emas. Mafatihul g'oyib deyiladi. 5 ta ilmda Alloh taolo hech kimga bildirmagan. Shundan bittasi qiyomatni qachon bo'lishligi. Demak, al-mu'min ismi Alloh taoloni bizga xotirjamlik berar ekan, e'tiqodiy xotirjamligimiz bor bizda. Chunki Qur'onni sobit, Qur'onning haq ekanligi sobit. Asrlarni o'tishligi, ilm fanda taraqqiy topib rivojlanishligi Qur'onning haq ekanligini isbotlaydi xolos. İlim fan birodarlar, ilim fan. Avvalgi asrlarda aytish mumkin bo'lsa, santimetrlar taraqqiy topgan bo'lsa, 20-asrning 2-yinchi yarmiga kelgandan keyin kilometrlar rivoj topib ketdi. Avval haqiqatda bilingan ba'zi narsalarni ilm fan yolg'on ekanligini aniqlab qo'ydi, lekin Qur'onning bironta oyatini ular yolg'on ekanligini isbotlasha olmadi. Yolg'on deb dalillar berisha olmadi. Aksincha ilm fan rivojlangan sari Qur'onni haq ekanligini ular isbotlashib boraverdi. Shuning uchun al-mu'min ismi bizga xotirjamlik beradi. Qanaqa xotirjamlik? E'tiqodiy xotirjamlik. Yevropa mamlakatlaridan bittasini vazir o'zini qatl qildi. Badavlat oiladan edi, e'tiborli oiladan edi. Bironta bir sharmandali ishi yo'q, iqtisodiy muammosi yo'q, ammo o'zini qatl qildi. Hammaga qiziq bo'ldi buni qilgan ishi. Nima sababdan o'zini qatl qildi? Yuzlagan jurnalistlar bu narsani kavlashtirib, haqiqatini topishga kirishdi. Bittasi aniqladi. Bu odam ateist bo'lgan edi. Allohning borligini inkor qilar edi. 70 yil yashadi, keyin bir sabab bilan Allohning borligini tushunib yetib qoldi. Lekin 70 yil Alloh yo'q deb yashagan edi. O'zining e'tiqodini botil ekanligini tushunib olgandan keyin o'zini haqir ko'rdi. O'zini nafsini haqir sanadida o'zini o'zi qatl qildi. Musulmon odam buni qilib bo'lmaydi. Musulmon odam aniq ishonadi. O'lgandan keyin hayot bor. Aniq ishonadi. Birovga zulm qilsa, haqqini tortib kelsa, aniq iymoni xotirjam, iymoni komil Alloh nima qilib beradi? Haqqini undirib beradi. Qur'oni Karim birodarlar dinimiz asosi. 1400 yildan ko'proq vaqt o'tdi.
mana shu o'tgan 1400 yildan ko'proq davr ichida bironta ichida aytilgan so'zi yolg'on bo'lib chiqdimi? Yo'q. Yolg'on bo'lib qolishi mumkinmi? Yo'q. Iymonimiz komil, e'tiqodimiz mustahkam. Bu Allohning kalomi. Aytdik, oxirgi 50 yil ichida insoniyatning ilmiy taraqqiyoti misli ko'rilmagan darajada yallab ketdi. Odam alayhissalom davridan beri bunaqa taraqqiyot bo'lmagan edi. Fizikada, kimiyada, astronomiyada, embriologiyada, xullas fanlarda katta o'sish bo'ldi. Endi savol. Shuncha rivojlangan holida fan Qur'onni bironta xabarini yolg'on deya oldimi? Mana tarixni qaranglar, Nasroniy cherkovi Galileoni olib chiqib o'tda kuydirgan. Hali Giordano Bruno deganni ham kuydirgan. Nima uchun kuydirgan edi? Yerni ular yumaloq deb qo'yganligi uchun kuydirishgan edi. Yoki bo'lmasam, kimyo bilan shug'ullanganki odamni ana shu o'rta asrlarda Nasroniy cherkovi inkvizitsiya qildi. Alximik deb turib, jodugar deb kuydirdi. Nima demoqchimiz bu gaplar bilan, birodarlar? Nasoralarning bu borliq haqidagi tasavvurlari noto'g'ri ekanligini fan isbotlab dalillab qo'yardi. O'shuncha mush ilmni ular nima qilishgan? Doimiy suratda bosib turishgan. Ammo Qur'onchi ilm fan rivojlangan sari Qur'onda aytilgan haqiqatlarni ilm fan aniqlab chiqdi, odamlarga ma'lum qildi. Kullun fi falaki yasbahun. Bu koinotdagi hamma narsa suzadi dedi Alloh taol Yosin surasida. Aniqladi fan. Bala qodirina ala nusawiya banana. Biz insonni o'lib chirib yo'q bo'lib ketgandan keyin tiriltirishlar emas. Barmog'ini uchidagi izlarigacha o'rniga keltirib qo'yamiz dedi. 19. asrda 2. yarmiga kelganda kriminalistika ilmi aniqladi. Insonlarda barmog'ini izlari bir-biriga o'xshamas ekan. G'ulibati Rum. Rumni mag'lub bo'lishligi va undan keyin bir necha yildan keyin g'olib bo'lishligi. Fors bilan Rum Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makkadalik davrida urushda ikkita katta saltanat. Rum mag'lub bo'ldi. Qur'onda oyat keldi. Bir necha yil o'tgandan keyin Rum o'zi g'olib bo'ladi deb. Demak, birodarlar, Alloh taoloning Al-Mu'min ismi bizni e'tiqodimizda xotirjam bo'lishimizni beradi. Tabobatga oid, fizikaga oid, kimyoga oid, tarixga oid, meditsinaga oid birodarlar, juda ko'p fanlarga oid haqiqatlarni inson qachon tushunib yetdi? Ilm fan rivojlanganda. Oholanki ana shu haqiqatlar Qur'onda 1400 yil bura aytilgan edi. Undan tashqari Qur'oni Karim inson va jin toifasiga tahaddi qildi. Qur'on inson va jin toifasiga tahaddi qildi. Nima deb? Qur'ondan bironta xato topinglar. Insonlar, jinlar bir bo'lib, Qur'onda keltirilgan suradan 10 ta keltiringlar dedi. Keyin bitta sura keltiringlar dedi. Keyin aytdi Qur'on o'zi. Hammalar yig'ilib, biringlar yordamchi bo'lsanglar ham insonlar, jinlar, Qur'onda surasiga o'xshagan bironta narsani keltira olmaysizlar dedi. Qiyomatgacha inson zoti bunaqa narsani qo'lidan kelmaydi, etib olmaydi. Demak, biz mo'min sifatida e'tiqodimizni xotirjammiz. Bu oyatlarni birontasini xato ekanligini hech kim dalillab bera olmaydi. Qur'on nima degan bo'lsa, albatta shu narsa sodir bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima degan bo'lsalar, bu narsa albatta sodir bo'ladi. Otasini urgan odam oq bo'lgan odam juvonmay bo'ladi. Aniq. Ota-onasini duosini olgan odam, el yurtni duosini olgan odam baraka topadi. Aniq. Ikkilanmang. Bir yil, yarim yil orqaga surilishi mumkin, boyga mukofot yoki jazo, lekin aniq shunaqa bo'ladi. Biz xotirjamiz e'tiqodimizda. Biz birodarlar musibat kelganda, qiyinchilik kelganda gangib qolmaymiz, dodirab qolmaymiz. Odamlar qaysidir yo'llarda, tasavvurlarda, tushunchalarda haq deb yashab yuribdi. Keyin vaqt o'tgandan keyin bu tushunchalar noto'g'riligi ma'lum bo'lib qolyapti. Noto'g'ri narsani e'tiqod qilib, noto'g'ri narsaga ishonib yashaganida vaqt o'tgandan keyin bu narsani xatoligi ma'lum bo'lib qoldi. Musibat emasmi bu? Ona vazir nimaga o'zini qatl qildi? Chunki 70 yil e'tiqod qilgan narsasi noto'g'ri ekanligi ma'lum bo'ldi. Lekin musulmonlar Alloh taolaning fazli marhamati bilan mana shunday istirobdan, ikkilanishdan omonda, ofiyatda bo'ladi. Vaqt o'tishi bilan
bizi kitabımızdaki bir an tanesi bekar bu kamiydi. Eski kamiydi, zamanki doğru kemiği kamiydi. Aksinçe, zamanlı ötüşlüğü, onun içindeki her bir tanesi hak ekenliğini ispatla bari oradı. Demek buradalar, Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'min. Siz bilmemiz ki, akidemizde, itikadımızda omalı bir uçu boyan zat. Al-mu'min, yani bir manası, Allah Ta'ala özünün zatı bilen alidir. Al-mu'min, Allah'ın sıfatları mutlak kamildir. Al-mu'min, Allah'ın fiilleri hikmetlidir. Allah Ta'ala bandalarga qiyinchilik ve musibetini yuboradi. Nima uchun? Tavba qilish uchun, Allah'a qaytishlari uchun. Allah'a taslim bo'lishlari uchun ve baxtli bo'lishlari uchun. Din haqida gapirdingiz, iymon e'tiqodni tushuntirdingiz. Allah'a qulchilikka da'vat qilsangiz, ro'parizda turgan odam aytyapti. Xo'p, so'zingni tushundim. Men doim sen bilan birga bo'laman dedi. Doim sen oldingda bo'laman desa aytasiz, nima qilasan men doim meni oldingda bo'lib? Doim meni oldingda bo'lsa, tirishligi nima bo'ladi? Meni seni boqqani oshcha daromadim yo'q. Bir ish qil deysiz. Nima uchun? Topishingizning chegarasi bor, boymasiz. Ammo agar qo'lingizda katta boyligingiz bo'lsa-chi? Yuraverdingiz. Hamma yog'i meni bo'ynimga. Men bilan yur, hamma yog'i meni zimmamda deysiz. Endi birodarlar, siz agar al-mu'min bo'lgan Alloh bilan bo'ladigan bo'lsangiz, Alloh komil zot. Alloh al-g'ani bo'lgan zot. Komil, mutloq zot. Fe'llari ham, sifatlari ham mutloq bo'lgan zot. Alloh taolo sizni hamma yog'ingizni o'zining zimmasiga ola oladi. Faqat siz Alloh taolo bilan, al-mu'min bo'lgan Robbingiz bilan birga bo'ling. Al-mu'min ismini amaliy tatbiqi. Gapirayotgan gapingiz ishingizga to'g'ri kelsin. Agar siz gapirayotgan gapingiz bir vodiyda qilayotgan ishingiz boshqa vodiyda bo'ladigan bo'lsa, sizdan odamlar xotirjam bo'lmaydi, sizdan odamlar omonda bo'lmaydi, doim xavotirda turishadi. Lekin mu'min odam al-mu'min bo'lgan Robbisini mana shu sifatidan o'zini yurish oladi. Odamlar undan xotirjam bo'lish kerak. Mana al-mu'min Alloh taolo xotirjamlik berar ekan bizga, endi al-mu'min sifatiga ega bo'lgan Robbisining bandasi mu'min ham odamlarga nima beradi? Xotirjamlik beradi. Qana qilib? Gapirgan gapingizga javob berasiz. Ahdingizda turasiz, xiyonat qilmaysiz. So'zingiz bilan ishingiz bir xil. Alloh taolaning har bitta ism sifatlaridan biz o'zimizga ulush olishimiz kerak. Alloh g'afur, kechiruvchimi? Siz ham kechiruvchi bo'ling. Alloh taolo javvat, saxovatlimi? Siz ham saxovatli bo'ling. Alloh taolo arrohim, mehribonmi? Siz ham mehribon bo'ling. Endi Alloh taolo al-mu'minmi? Omonlik beradimi bandalariga? Demak, siz ham shu ismdan o'zingizga ulush olingda, sizdan odamlar nima bo'lsin? Kelamiki ne vaqtida? Ammo birovga va'da berib qo'yganmanda, qana bo'lar ekan, xavotirda bo'lmasin, aniq bilsin, kelasiz vaqtida. Bitta narxni aytdingizki, o'zgartirmaysiz. Sotdim deb qo'l qoqdingiz, tamam, endi bir 1000 dollar oshib pul bersam nima qilmaysiz? Al-mu'min bo'lgan ismidan Alloh taoloni siz ham ulush oling. Sizdan odamlar xotirjam bo'lsin, qalbi taskin topsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday edilar. Va sahobalar ham shunday bo'lishgan. Ey yomon odam kim? O'shunaqa odamki, odamlar undan xavotirda turishadi. Shunaqa odamlar bor birodarlar. Yomonligidan ehtiyot bo'lish uchun muomala qilishga majbur bo'lasan. Ko'rganda joning chiqib ketadi. Ko'rganda norozi bo'lasan, lekin so'rash kerak edi, majburda endi shu iloji yo'q. Shunaqa odam emasmisiz siz? Mansabingiz uchun, quvvatingiz uchun yoki bir boshqa bir narsangiz uchun odamlar majbur siz bilan muomala qiladi. Ammo bilasizmi, shu mansabingizdan, quvvatingizdan yoki dunyoyingizdan, shu narsangizdan ajraganingizda odamlar muomala qilmay qo'ydi avvalgidaqa, demak yomon odam ekansiz. Alloh azza va jalla al-mu'min bo'lgan zot siz bilan bizga ikki dunyoda omonlik, xotirjamlik beradi. Senga bergan va'dalarini banda amalga oshirib qo'ydi. Senga ikki dunyoda omon bo'lish yo'lini ta'lim berdi. Endi bu ta'limni ol, amal qil, tatbiq qil va ikki dunyoda saodat top.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.